Остань йозо та сівим літом. Dream House. Orzuingizdagi uylar. Uyingni quvonchga to'ldir. Tayyorlar Uzrays. Azizlar, hayotda hammaning ko'nglini olish mumkin emas. Bu bo'lmagan narsa. Lekin biz imkon qadar ko'proq odamning ko'nglini olishga harakat qilamiz. Shuning uchun biz skichlarimizni turli xil mavzularda, turli xil joylarda olishga harakat qilamiz va turli xil qalb sohiblarini qamrab olishni xohlaymiz. Homiylarimiz To'xtinozda kalbasa va go'sht mahsulotlari, Dream House yangi qurilayotgan uylar, Uzrays guruch mahsulotlari. Landlandi, o'yinimiz boshlandi. Bizni esa ko'rsatuvimiz boshlandi. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat, nima buyurasiz? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr. Rahmat. Kecha kechqurun bizlar shu yerga kelib o'tirdikmi? Aha, kecha shu yerga kelib o'tirdinglar ulfatlaringiz bilan. Siz xizmat qildingiz-a? Aha, men o'zim xizmat qildim, ha. Shu yerda men hali pulini to'lovdim-da kecha. Aha. Shunga 3,5 million so'm to'ladimmi yo kamroq to'ladimmi? Yo'q, kecha ulfatlaringiz bilan rosa ulfatchilik qildingiz. Aynan robbi rosa 3,5 million to'lab ketdingiz. 3,5 million so'm o'zim to'ladimmi? Aha, o'zingiz to'ladingiz. Ha, yoningizdan cho'ntagingizdan olib, menga o'zingiz berdingiz. Xayriyati. Ma, xotinga berdimmi deb shunday xayolim qochib ketibdi. Yo'q, yo'sha to'lab ketdingiz. Ha, ha, ulfatlarga bo'lsa kuymaydi. Bo'ldi. Bugun nima buyurasiz? Nimalar bor, qani? Qalay aka? Yoqdimi? Nomlarni boplab qo'yasizlar lekin. Ha. Yo'qdi mana afsona, nima deysiz? Har xil ranglari bor shu. Hey, chu bo'g'adi bu rang odam. Mana mamun oli mana. Bo'g'adi. Floriya mana. Ha, aka? Floriya, nima deysiz? Ha? Buni nimasiz, zichmas deymi, to'qilishi bor. Anda mana Ali Sheyx deganimiz bor, ha? Ha, tanlay. Aka Amir degani bor. Bu ana ko'k gilamimiz turibdi, ko'rdingizmi? Qalin, eng qalin gilamimiz o'sha. Yaxshi-da. Aka, xolasiz mana o'ymakorlik bilan qilingan gilamlarimiz bor, aka. Qanaqa gilam kerak o'zi sizlarga? Qanaqa gilam kerak? Aka, xolasizmi, uchar gilamimiz bor. Voy! Uchar gilam bo'lmaydi, dadasi. Men rosa yaxshi ko'raman uchishni. Supurgingizda uchib turing. Gilamda uchib nima qilasiz? Ko'raveringlar mana shu yerda bo'laman. Aka, to'g'risini aytavermaysizmi? Isingani kirdik deb. Mana bu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Havas qilaman sizlarga, oilangizga. Nuqul kelganingizda shu kelay, qo'llaridan ushlab kelasiz. Juda sevgilar qattiqda aka. Yo, Abrorjon, gap sevgida emas. Qo'lni qo'yib yubordimmi? Yugurib bor, bir narsa sotib oladi-da. Do'st bo'lsang yonimda tur. Dushman bo'lsang kir aylan. Keling, nima ko'rsating? Bizaga bor-ku. Bitta karomat ko'rsating. Onajonisi? To'xtani yozdan kattaroq-kattaroq kesib ke. To'xtang. To'xtani yozdi, to'xtab turadi. Siz menga javob beringchi. Nimaga oxirgi paytda qo'shni ayollar sizga boshqacha qaraydigan bo'lgan? Ha? Ay, o'zingda. Nimaga menda? Ha, chiqib qo'shni xotinlarga erim yuradi, erim yurong'ich, erim ko'zboshi o'ynab olgan deb shikoyat qilasanmi? A, nima bo'pti? Ana shu shikoyatingni ular reklama, taklif deb tushunyapti-da. To'xtalingizdan yeng. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Keling, alaykum assalom. Zokir Jo'raqulovich siz, a? Ha, manman, keling. Shu kompaniya rahbari siz, a? Ha, shunday. Ha. Keling, eshitaman. Sizlarni kompaniyalar to'g'risida ko'p eshitganman-da. Ha, qisqa vaqt ichida juda ham ko'p yutuqlarga erishgan kompaniya sifatida bilaman. Rahmat. Juda ko'pchilik odamlar sizlardan rozi. O'shaning uchun sizlarga ish so'rab keldim, aka. Kompaniyaning nufuzi havas qiladigan darajada. Rahmat. Niyat qildim shu yerda ishlash. Agar yo'q demasangiz, shu ishga kirmoqchi edim sizlarga. Rahmat. Nima ish bilan shug'ullangansiz? Men professional massajistman. Massaj ustasiman men, professional massajchiman. Massaj qilaman. Agar yo'q demasiz, 1 million so'm evaziga sizni 1 oy massaj qilaman.
işiniz ağır, çarçıysız. Anı az yine masaj kılıp, boşaştırıp, anı toçkalanı bilemem. Hıhtaylı doğru gelip gelmem masaj kılışı. Şunlarla. 1 milyon soma tege. Ya 1 milyon soma katta pul, ya borç mümkün olmaz. Malum? Ben razı mı? Aha. Fakat 1 milyon sonunu her ay aldığından biraz. Her ayını başlı aldığından biraz da kimdir ayı masaj kılarız. Peri daha fatta değil mi? Şuna fark. Hamdamov var mı? Hı? Kemal'dim. Habibullayev. Ha, ustaz. Sen vazifan bacarıp geldin mi? Ha. Sana işini organ değil mi? Ha. Kan sana kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 geçe sana işini bilemem. Koganını sana. Ustaz, koganını bilmiyim mi? Bu... 10 geçe sana insanın bari yok. Maktabki okumaydıken bolla 10 geçe sana ediyor. Sen zor mu 10 geçe sana ediyor mu bu sen? Bu bilmeyin bulan kim bulasın katta bu sen? Bokstaki referi. Sen referemez mi? Boksçı bu. Sana rasa uğradı ki. Ha, rahmat. Hisob to'laganimda. Bo'ldi, bo'ldi. Hisobingiz bo'ldi, yopdik. To'la pulingiz topildi. Xabarim bor. Boya 10 mingtalikni orasida qarang, 100 mingtalik ketib qolmabdimi? Yo'q. Ketib qolmabdi. Siz yaxshilab qarab ko'ring. Qaradim, 10 mingtalik faqat 10 mingtalik edi, 100 mingtalik yo'q edi ichida. Ishonchingiz komilmi? İşonchim komil, ama ben pulni sanab ko'rdim-ku, 2-3 marta qayta-qayta sanab ko'rdim. Aha. 100 mingtalik falsifka, soxtasi bor edi-da. O'shanga ketib qolmadimikan deb so'rayapman-da, hozir o'shaning uchun. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Shoshmang-chi. Aka, hali ham shu mayda chuvdi ishlar bilan shug'ullanayotibsizlarmi? Sizlarning zavodingizlar katta ish qilib nima qildi? Faqat katta gapirasizlar, sizlar katta ish qilmaysizlar. Aka, bu yil o'zgarish bor, bu yil. Nima o'zgarish qildingiz? Shunaqa gilam to'qidik. Nechta zavod? Razmeri qancha? Necha metr? O'z aytsam qo'rqib ketasiz. Bitta qo'rqding qani? Ha, uzunligi 1 km. Ro'parosa 1000 metr. 1 santimetr ham kam emas. Nima? Bizani zavodimiz to'qigan uzun gilamni eshitmadingizmi? Yo'q. Hamma eshitib, siz eshitmayapsiz-da bo'lmasa? Yo'q. Internetga ham kirib turish kerak. Bizani zavodimiz to'qigan gilam. Ha. Bir uchi Toshkentga o'sha Beruniy metroni oldida ko'rgazma savdo bor-ku, shaqa yetib bordi. Bir uchi gilamimizni. Ikkinchi uchi zavodimizda hali to'qilyapti. Ya bu alanga qarab gapiringlar. 1 km deyinglar, bizda gilam emas, sholcha deyiladi. Tumos. Bir piyola choy. Mana shu moda haqida siz tushunchangiz qanaqa moda? Modani qanaqa tushunasiz? Moda haqida endi bilmadim, shu ko'rgan narsalarimiz, shu jurnallarda ko'rgan narsalarimiz shu moda-da endi. Modani o'zini oltin qoidasi bor-da. Aha. Unutilgan eskilik, yangilik deb aytadi. Modada ham mana shu qoida. Unutilgan eskilik bu yangilik. Xo'p. Ya'ni mana ispanlar faqat shlyapa kiyishadi, bilasizmi? Har mavsumda, har nimada bir urfdan qoldimi, modadan qoldimi, shlyapasini olib kelib, boyagi shlyapalarning ustiga buni kiygizar ekanda, eng tagidagini olib kiyar ekan. Moda. Shuni esdan chiqarmang. Demak, siz zamonaviy bo'lib turib, zamon bilan ham nafas kiyinib yuraman desangiz, moda bilan ham nafas, moda bilan ham nafas bo'laman desangiz, hamyoningizni tez-tez ochib turishingiz kerak. Ha, turishasiz, turish kerak, to'g'ri. Agar modadan oldinroq yuraman desangiz, katta enangizni sandig'ini tez-tez ochib turishingiz kerak. Ha, eski narsalar qaytadi-da, moda. Moda. Mana shu, o'sha modani eng oltin qoidasi mana shunaqa bo'ladi. Nima kayfiyatingiz yo'q, aka? Yo'q, men chiqqanimga kayfiyatingiz buzildimi? Yo'q, nima deganingiz yo'q. Unaqa aslo unaqa xayol kelmanga. Men xursand bo'laman siz kelsangiz. Men bir yozilib bir suhbatlashaman dedim. Shu gaplashib o'tiramizmi deb keldim. Og'iz gap gapirmadingiz-a. O'ylanib o'tiribsiz, siqilib. Yo'q, boshqa narsaga umuman. Bu kelmaymiz, xotinim bilan.
urush qolganidek. Shunga siqilyapman. Qiyinmi aka? Qiyin bo'tganda tushunmayman sizni. Yo, endi qiyin bo'ladi. Mana bugun 30-chi kun ertadan gaplashishim kerak. Ne aşkır. Hocayınımız acayip adamlardı. Latife hani. Esle bir şey kuruyordum ben. Hocayın Latife etkilerde siz külmediniz mi? İtibar kıldım. Ne külmediniz? Ben bu işlemiyim ha. Siz bize de işlemeyiz mi? Yok yok. Siz yokşayacağım var. İşçimiz var. Şurada uyuyla ben size. Özür. Siz ne kızmadınız? Ne geldiniz? Televizörde elon ko'rib qoldim. Xo'p, o'shanga sizlardan uy olmoqchi edim. Ha, uy olasiz, xaridorsiz, ha. Tanladingizmi? Ha, mana bu 7-chi qavatdagi 100 kvadratli uylarni olmoqchi. Ha, ha, ha. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kecha hurmat assalomu alaykum. O'tinglar, rahmat, sog'ol. Yangi kelgan o'qituvchi bormi? O'sha menga oz kulib qaradi. Senga boshqa javob ketyapman. Kechgacha mashinangizni kalitini berib bering. Nimaga boshqacha bo'lasiz? Kulib qaradi-da menga. A, birinchi marta basharangizni ko'rgandim, mana kulgan nima bo'lib qolayotganmi? Uni ajablanadigan joyi yo'q. Dast bo'ldingiz-da. Xo'p, davom etamiz. Mavzu endi navbat sarasi kechlarga keldi. Eng sara saralarni biz saraladik. Qani tomosha qilib ko'ringchi, sizga ham ma'qul bo'ladimi? Marhamat. Munofiqda zamon bor ingliz tilida, o'zbek tilida tushdi. Kerak. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Ingliz tili darsmi bu? Ha. Ingliz tili o'qituvchimisiz? Aka, men bor uzr shoshotdim. Zarril shunday I don't know o'zbek tilida nima bo'ladi? Men bilmayman. Qanaqa ingliz tili o'qituvchisiz? Bilmasiz. Kamyoningizni olib ketib qoldi-ku? Ayyo, olib ketmadim. Men har doim shunaqa deyman. Ketib qoladi-da, men tekinga kelaman. Yur, yur. Zakirjon do'st, hayot yomon emas, yaxshi. Qanaqa bo'lyapti? Daromad qanday bo'lyapti? Ish qanday ketyapti? Kuniga 500 millionlik yuk tushiryapmiz. Yaxshi. Kuniga. Bo'landi. Bojxonalarimiz yaxshi bo'lib qoldi. Ha, ana shu bojxonalarimiz yaxshi bo'lib qolganidan foydalanib, men ham Turkiyadan 1 trillionlik gilam urgutga olib kelyapman. Urgutni 10 vagon haligi gilamidan Xitoyga o'rayapman. Ham eksport, ham import bo'layapti. Endi buni olib qarasam, daromadimni kecha bolalar hisoblab chiqishdi. Bir kunda 1 trillion daromad qilar ekanman. 1 trillion. Ha. Qilinadi. Yani mesela uyda otursam kim beradi menga bunaqa pul? Endi 1 trillion daromad qiladigan odam uyda o'tiraversa ham bo'lardi, lekin endi bizniki 500 millionga aylanyapti. Kuniga topilayotgan daromad. Mehnat qilishni bilamiz, bir dam olaylik. Dam olaylik, gap so'z yo'q. Rahmat, rahmat, rahmat. Kelinglar. Salomat bo'ling. Rabbay nima aytasizlar? Ayting. Endi men sal parhezroq odamman. Ko'p narsa aytmayman, o'zimga mosroq. Dietetический taomlarimiz bor. Bemalol aytaring, aytaring, bemalol. Endi bunda bo'lmasa haddim sig'ib aytaveramanda, endi aytaveramanda haddim sig'ib. Menga endi ikkita gumma bilan bitta ko'k choy. Ko'k choy. Qolacha yarim choyni ham qilib, ortiq qolmasin. Nimaga gumma? Endi tejamkorlik yaxshimikin deymanda endi. Yo, bu fikringizga qo'shilaman. Qattiq joyda suv turadi men. Men bu shiorni yaxshi ekan. Bir bayram qilaylik dedim-da, bir yayraylik endi. Mayli, ayting, o'zingiz nima deysiz, qani nima? Shu gummani 4 ta qiling. Choy ham bir choyli qilib kelaman. Bayram qilaylik. Bo'ldi, gap so'zga. Odam inson bir marta yashaydi. Bir marta yashaydi. Bo'ldimi? O'zingizga qiymasa kim albatta. Bo'ldi, aka. Lekin inson bir marta keladi hayotga. Ha, sog'liq birinchi o'rinda. Men qornim to'q bo'lsa, ustim but bo'lsa, bag' bo'laveradi. Bo'laveradi. Albatta. Sotuvchimisiz? Assalomu alaykum. Ha, labbay. Nima xizmat? Bu kleymi bu? Ha, bu zo'r kley aka. Zo'r kley. Ha. Bir zumda qotadi. Qotadimi? Ha. Mana shunga
Tamada deb yozib bir qimmatroq firmani brendini qo'yib beramizmi? Qancha siz pulni beramiz? Nimaga? Tamada deb yozish iloji bormi shunga? Bor, nimaga, nimaga? Men xotinimga olmoqchi edim-da, pomada deb o'ylaydi-da. Shuni labiga sursa qulog'im biroz tinchir edi-da. Shunday bir g'oyat olib qoldim. Qani? Qancha desangiz pulni beraman. Aka, agar unaqa bo'ladigan bo'lsa, men sizga sotolmayman, aka. O'zur. Sizga nima farqi bor? Kim? Meni ham xotinim bor. Bundan o'zi bir dona qolgan. Shunga uzr, aka, sotolmayman. Assalomu alaykum, ukam, qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Ilyaptimi? Ertalab yaxshi edi. Ha. Ha, 3-4 ta ushadim. Ha, yaxshi, yaxshi. Lekin hozir oxirgi 2 soat ilinmayapti nimagadir. Ha. Dam olishga ketishgandir deb aytaman. Ha. Mayli, mayli, ilinib qolar. Barakasini bersin ukam. Mayli sizga ham aka. Rahmat, salomat. Aleykum, nima xizmat? Xizmat shim bormi sizlarda? Bor, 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 bor. Qanaqa shim bor? Har xil shimlar bor. Jinsi tushsangiz, jinsi shimlar bor. Agar klassik uslubda tushsangiz, klassik uslubda shimlarimiz bor. Xolaganingiz bor. Hammasi bormi? Hammasi bor. Ko'rsataymi? Xolagan talabga javob beradiganlar bor, ha? Bor. Bo'lmasa nimaga o'zing shim kiymayapsiz kunni sovug'ida? Senga qarab men sovqatib ketyapman. Bir mijozga shimni yoqib qopti. O'shani yechib berdim, aka. Nima deysan? Yo'q, zo'r shimlarimiz bor. Abror. Ha, shortik ham kelyapti, topdi. Ketmasin. Aka, boshqa shortikim yo'q. Manzaraga maza qilaman. Bildirsoyga har 2 oy, 3 oyda kelib 1 hafta dam olib ketaman. Havosi yoqadi. Manzara yoqadi. Ha, qisras. Ha, qisras. Shu maza qilaman mashaqqat nimaga? Bildirsoyga gap so'z yo'q. Mani oshlam qurgan. Siz ham dam olyapsizmi bildirsoy? Yo'q, men xizmatda yuribman, yil yurt xizmatida. Qarshi. Ana, ha, qisras. Ko'rdingizmi? Men shu haliga u yonida pansionat bor. Ha. U bu bildirsoy bo'lsa bizniki qidirsoy. Ha. Soylarni qidirib ketaverasiz sizda. Qarshi. Ana. Gapim haq so'z, ko'rdingizmi? Shunga o'sha pansionatlarga oilangiz bilan birga borib dam oling. Bu yerdan ham zo'rmi? Yo'q, men sizga rostini gapiryapman, o'ylagan. Ana, gapim haq so'z, ko'rdingizmi? Menga qarang. Voy, lishi deysizmi, chana deysizmi, qor deysizmi? Archalarmi? Uni ustiga lishiga turib olsangizchi, bilaqirib haydashardi. Mas turib olsangiz o'zi olib ketaveradi. Ana, ana, gapim rost. Lishila yo'llari biladi. Chanaga o'tirib olib mazza qilasiz. Choyxona, mayxona. Mani kechirasiz. Ovqatdir. 7 mahal ovqat beriladi. 7 ta. Mani kechirasiz, bu aytgan gaplaringiz hech qaysi meni ishontirolmayapti, yolg'onga o'xshaydi. Yo'q, chin so'zim, men nima qaldiyman sizni? Yo'q, siz yolg'on gapiryapsiz. Yolg'on gapiryapkanim yo'q, rostini gapiryapman. Bundan zo'r joy bormi? Bor-da. Yo'q, bundan zo'r joy yo'q. Men oshdan pansionat qurgan, yuring shaqqa. Yo'q, mana shu sharoiti menga juda yoqadi, havosi ham yoqadi. Narx-navolari ham menga juda. Bizni narx-navolarimizga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Qarshi. Ana, ana, ko'ryapsizmi? Burningni aylaning, uka sani. Men qarang, xo'p deng, yuring. Hujjatlarni bering. Yo'q, men joylashogim, menga yoqadi. Har yili shunday kelaman mana. Har 2 oyda bir kelaman. Har yili 3-4 marta kelaman. Siz bizni pansionatga borib bir dam olib ko'ring. Men qarang, nimaga ishonmaysiz? Ishoning gapimga. Bundan ham zo'r joyga olib boraman, ey. Mazza qilasiz, dam olasiz. Agar gapim yolg'on bo'lsa-chi? Har balo bo'lib keting. Qarshi. Ey, o'chiring, o'zingizni birni ko'rsin sani, kira urmagan. Shundoq, shundoq mijozi yo'q qildi, yaramas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chilonzorga. Yo'limiz ekan, chiqa qoling. Chiqavering. O'tiring, o'tiring, ha. Chilonzorda o'taman. Chiqasiz. Ha, biz kelishgandik-ku. Men shoshvonmandim sizga. Yo'limiz ekan, qizim. Yo'q, siz qiynalyapsiz. Yo'q, men qiynalmayman. Bular
qiynalib qolishadi bo'ylayapman-da, rahmim kelyapti. Qiynalyapsizlarmi? Yo'q, bosing aka, bosing. Belimizni keng qilaylik, singlim, shular ham o'zimizni. Ha, keling, keling. Chiqing, chiqing, chiqing. Qani, hayda o'taman. Kajon, felimizni keng qilsak hammamiz sig'amiz. Agar qisilsangiz ayting, men joyimni beraman. Xo'p, xo'p, aka. Hayde. Men ham jonimni beraman sizlarga. Xo'p. Xayr deyishdan oldin azizlar, sizga yana bir bor minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu hamkorligimiz yo'qolmasligini xohlaymiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali o'z fikrlaringizni bizga bildirib borasiz. Sizning fikringizni eslatib o'taman, biz uchun juda ham qadrli. Takliflaringiz bo'lsa, albatta bajonidil qabul qilamiz. Ruxsatingiz bilan ko'rsatuvimizning homiylari hamda hamkorlari bilan tanishtirib o'tsam. Homiylarimiz To'xtanozada kalbasa va go'sht mahsulotlari, Dream House yangi qurilayotgan uylar, Uzrais guruch mahsulotlari. Hamkorimiz esa Luis Gabor savdo belgisiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Azizlar, ko'rishguncha. Erta tongdan har kun bizda. To'xtaniyoz ota, sevimli tam. Dream House. Orzuingizdagi uylar. O'yingni quvonchga to'ldir. Tayyorla, Uzrais. Uzrais.